Hoş geldin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va Diabzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz Qo'qon shahridamiz. Dekor travertin ishlab chiqarish korxonasida. Uylarga travertin qildirmoqchi bo'lsanglar yoki bo'lmasam usta akalarimiz ham tomosha qilishadi, tadbirkor akalarimiz tomosha qilishadi. Optim birinchi qo'ldan sizlarga narxlarini, ma'lumotlarini hammasini yoritib beramiz. Bemalol xarid qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam yana bitta narsa, hattoki Rossiyaga ham eksport qilishyaptikan. Rossiyaga ham chiqarib yuborishyaptikan. Video davomida hamma ma'lumotlarni qo'limizdan kelgancha yoritib beramiz. Ko'rishingiz mumkin. Travertinni barcha navlaridan bor. Ya'ni o'rta navdan to premium VIP variantigacha hammasidan ishlab chiqarib berishar ekan va istalgan joyga istalgan kalitsivada chiroyli qilib dastakalarga qo'yishgan ekan. Video davomida sizlarga barchasini tushuntirib o'tamiz. Shunaqangi gaplar, hurmatli obunachilar. Videoda boshladik. Ko'p aytlokamiz ma'lumot berib o'tadi. Aka, assalomu alaykum. Assalom, ukalar, yaxshi keldinglarmi? Sotmayapsizmi? Bizlar bilan chatlamayapsizlarmi? Ha, aka, Allohga shukr. Oldin travertin haqida ma'lumot bermaganmiz. Shunga iloji boricha o'zingizlarni faoliyatingizlar hammasini tushuntirib o'tsangiz, sifatlar haqida. Sifati korxonamiz mahsulotlari hammasi shu Turkiya texnologiya asosida ishlab chiqariladi. Turkiya texnologiya asosida chiqariladi. Bizda asosan travertin hamda bo'yoq emulsiya. Emulsiyalar ham bor. Travertin emulsiya ikkalasi. Travertin emulsiya. Travertinga ko'proq biz nima beramiz? Urg'u beriladi. Urg'u beriladi. Tushunarli. Hozirlarda misol standart bir xil kiloda ishlab chiqariladimi yoki har xil kiloda ham bormi? Bizda asosan 25 kilo bo'ladi. Asosan 25 kilo. Nomingiz Dekor. Dekor nomimiz. Mahsulotni ichini ochib ko'rishimiz ham mumkin. Mana. Necha yildan beri ishlab chiqarasizlar aka? Biz xudo xohlasa 8 yil. 8 bo'ldimi? Subhanalloh. Gapiyo. Xohlasa ko'p ishladik. Ancha hamma joylardan u joyga klientlar bor ekanda. Ha, ko'p joylardan ko'p uylarni qilib tashladik, xudo xohlasa. Video davomida keyin qilingan joyga ham boramiz. Xudo xohlasa. Sizlar o'zingizlarning mahsulotingizdan chiqarilgan joyga boramiz. Tushuntirib o'tiladi. Issiqqa, sovuqqa chidamliligi. Maraza stoyka, svetoz stoyka bu hamma narsasi ishlangan, yaxshi mahsulot. Birinchi beradigan sizga savolim doim meni o'zimi o'ylantiradi. Sho'rda chiqib ketishlar yoki bo'lmasam rangi juda bir xunuk bo'lib ketadi bir yilda. U nimaga unaqa bo'ladi? Sho'rda chiqib ketish, rangda nima bo'lishlari ko'proq nimaga bog'liq bo'ladi? Lak berilmagan yoki mahsulotning o'zi sifati uncha bo'lmagan vaqtda bo'ladi. Uchta narsaga bog'liq bo'ladi. Yoki mahsulot o'rtacha bo'ladi, yoki usti o'rtacharoq bo'lishi mumkin, texnologiyaga ham bilmagan, yoki lak berilmagan bo'ladi. Lak berilgan. Lak berilish kerak bizga. Lak ham berilish kerak albatta. Tushunarli. Demak, hozir mana travertinni o'zi siz mana biz obunachilarga xolis tavsiya qiladigan zo'r misol qildirgandan keyin necha yilgacha turishi mumkin? Siz aytgandek qildiradigan bo'lsa. O'zi asl texnologiyasi bo'yicha qildirilsa bu narsa, odam qildirgandan keyin zerikkincha turadi. Bu misol o'zi sho'rni ustiga urilmasa, sho'r biz nima qila olmaymiz? Misol g'ish sho'ri bo'lsa, biz epla olmaymiz uni. Chunki ilojsizda bu. Ha, ilojsiz narsa. Hozir sizlarning mahsulotingizlar shularmi endi? Mana shu, ha, bizning mahsulotlarimiz. Shu ranglarda hammasidan bor. Keyin buni hali shlipovka qiladigan yana shunaqangi bir bu ha, chaqlanadi. Chaqlanadi? Ha, bizning mahsulotlar shu chaqlanadi. Aksari ko'plari chaqlanaveradi. Chaqlanadi hamda moyishi yuvilaveradi. Ha, yuviladi. Karterda ham hammasi. Hamma narsada bir yilda 6 oyda yuvib qo'yishim qorayib ketmaydi-da. Baba tabiiy hol qishlash sharoitida chang bo'ladi. Changlanadi, yuvib tursa bo'ladi. Yuvib tursa bo'ladi. Tushunarli. Necha rang bor sizlarda aka? Bizda xudo xohlasa bir 20 xildan oshiq rang bor. 20 xil rang bor. Tushunarli. Nubaydulla aka, asosan sizlar travertinlar anaqa shpatilda tortiladimi yoki sepsa ham bo'ladimi? Buni andavada shpatilda bergani ham qulay. Juda ham nima? Kompressorda sepgani ham zo'r. Sepsa ham qiynalmaydi, qiynalmaydi. Qiynalmaydi, qotib qolmaydi, to'nglab qolmaydi. Yaxshi turadi o'sha nimasigacha, usta ishlab olgungacha yaxshi holatda turib beradi, zo'r holatda turib beradi. Demak, sizlarda narxlar klientlarda didiga qarab qilib berilaveradi. Ha, klientlar. Demak, o'rta hisobda hozir 80 ming so'mdan 180 ming so'mgacha narx bormi? Mahsulot shunaqangi narx. Endi zo'ri bo'lsa, VIP bo'lsan desa, 180 ming so'mgacha. Ishga javob degan ustalarga bo'lsa, o'sha o'zimiz javob mahsulotlarimizni beramiz. Javob berib chiqib, yuzlar yorug' yaxshi. Haqiqatda misol
bo'ldi uyimga boshqa narsa qilaman deguncha trevelning turib beradi. Turib beradi. Haliga rang o'chib ketib yoki shunaqa holatlar bo'lmaydi? Yo'q, yo'q, o'chmaydi. Tushunarli. Trevelni olgandan keyin optimmi yoki donalab olgandan keyin laklari qanaqa bo'ladi? Qanaqa lak tavsiya qilasiz siz? Lak o'zi asosan bu quyoshga chidamli bo'lgan narsa lak bo'ladi. Hamma trevelning qilganlar lakni yaxshiroq qilishligini tavsiya qilaman. Lakni zo'r qilish kerak-ku? Lak ikki xil bo'ladi, bizda ham bor. Matviy bor, glansiviy bor. Ko'proq glansiviy qilsa yaxshiroq bo'ladi. Glansiviy yaxshi tavsiya qilasiz? Yaxshi glansiviy. Tushunarli. Demak, lak o'zingizlarda ham bormi yasichi so'rasa? Lak ha, har turdagi lak bor bizda. O'zingizlarda ham bor. Misol trevelning olgan odamga qo'shib berilaveradi. Kelishilgan holatda. Ha, olgan odamga shunaqangi lakidan xohlagandan so'rasa, shunaqa qilib berilaveradi. Qilib berilaveradi. Sexlar ham shu yerda, Qo'qonda o'zida, to'g'rimi? Sexlar ham shu yerda. Kelib olib ketaman degan odamlarga kelib olib ketsa ham bo'ladi. Ha, kelib olib ketadiganlar ham ko'p olib ketishyapti, kelib olib ketishaveradi xohlaganlaricha. Tushunarli. Hozir mana bir-ikkita variant ham qo'yib qo'yilgan sizlarga. Xohlaganlarda kelib olib ketsalar va orqa tomonimizda ishlab chiqaradigan sexi ham bor. Ishlab chiqarayotgan joylarini xolisa ko'rib ham olib ketsa bo'ladi. Xolisa ko'rib ham olib ketaveradi. Ko'zi bilan ko'rib, ishonch hosil qilib ham ketsa bo'ladi. Usakalarimiz endi ko'zi bilan ko'ray deyshatdi. Shunga bemalol kelaverasizlar akalar. Mana bitta karcherda yuvib ko'rsatib beriladi. Akamiz karcherda ursa bo'laveradi dedi. Shunga gap isboti bilan bitta ko'rsatib beramiz. Aka boshladi. Bo'ldi. Mana xolasiz bitta joyga turaman. Bir chang olib ketgandan keyin kartada bemalol yuvishaverar ekanda qo'yib oldi. Gap yo'q. Bo'lar aka, to'ta to'ladi. Ona kimga yuzga bitta turaveradi qo'yib. Bu 2 yil bo'ldimi buni qo'yilganiga? 2 yil bo'ldi. Gap yo'q. Rangi chiqmaydi ekan. So, buni qo'shib qo'ysa bo'laveradi. Chaqlar. Instagram ro'zlari tilida tushunishadi buni chaqlasa tahriradigan narsa yaxshiligini. Bo'la. Bo'ldi, bo'ldi, yetar aka. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, biz Qo'qon shahridagi obyektga keldik. Ya'ni ushbu ekranimizda dekor travertindan ishlatilgan joy. Hozir mana o'zi sachib, bu yerga lak sachilmagan. Mustaqilimiz ish qilishyapti. Endi laklanadi. Ushbu sizlar videoda ko'rgan dekor ish to'ldir ekan. Shunaqa ko'rib turgan hammasi shu dekor travertindan bo'lyapti. Bu ashiq yuqori sifatli variantidanmi yoki o'rta sifatlidanmi bu? Premium variantidan. Bu sakalarni bitta ko'rib sifatini bilishsa ham kerak. Hali laklanmagan holatda bu. Laklanmagan. Endi laklanadi. Laklanmagan holati shunaqa. O'sha qimmat varianti, ya'ni bir paqira 25 kilosi 10 dollarlik variant ekan. Shunda 10 kvadratdan oshiqqa yetadi, deyapti. Sifati ham dahshat ekan. 10 kvadratdan oshiqqa yetadi dedi. Bunday hisobga olinganda usta haqqi bu yerda hozir 30 ming yoki 35 ming atrofida ustalar ish qilishyapti ekan. Shunda 50 minglarga borib qadalar ekan bir kvadrati. 50 mingga vashim shikolad bo'lib o'rnaydi ko'rib turganlaringdek. Ustakalar yoki trevelling qildirmoqchi bo'lgan akalar tavsiya qilamiz. Ishlari zo'r, 8 yillik mana tajribalari bor ekan. Hattoki mana Rossiyaga ham eksport qilishyapti ekan. Rossiyadan ham mana akalarimiz zakaz qilishib chiqarib yuborishyapti ekan. Zo'r gap yo'q.